ayni vaqtda ko'rib O'zbekistonning sevimli san'atkori Yulduz Usmonova 13 kunlik konsertga tayyorgarlik ko'rish avjida. Voqealar rivojini biz bilan kuzatib boring. Endi doim konsert programmasini tayyorlaganda o'zi doim qizg'in bo'ladi, hamma yo'q va qiziqarli bo'ladi. Nimasi bilan qiziq? Hamma yo'q tekislik uchun yo'q o'xshab ketsa, unda bunaqa mehnatda mashaqqatda bo'lmasa, asal joyi ham bo'lmaydi-da. Bu programmalar endi kuzdan beri qilinib kelinyapti. Studiyada yarmidan ko'pi yozildi, yana hali ozginasi qolgan, bittasining so'zlari ham hali ana qilinmagan. Nima degani? Bu qo'shiqlar yozganda shoirlar bilan ishlash kerak. Yozgan hammasini o'zim yozolmayman-ku. Shoirlar bilan ishlanadi, orkestr bilan ishlanadi. Bu narsalar tayyor bo'lgani bilan mana bu yerda hammasini stikovka qilib chiqish kerak. Xalaroq qolsalar keladi, ularni stikovkasi bo'ladi. Mana shunaqa joylari bor-da, ba'zi qiyin joylari ko'p. Endi hammasini gapirib o'tadigan bo'lsangiz, yuragingiz siqilib ketadi. Odamlar biletini olib kelib, tomosha qilib ketaversin. Bu yilgi konsert dasturi 2 blok. Men o'shanda ham o'zim onlaynda ham chiqib aytdim. 2 blok yangi programma bo'ladi. Yangi programma. 3-chi blok nostalji bo'ladi. Chunki ayriyatdan konsert berishga quvvat ham yo'q, vaqt ham yo'q. Bu katta mablag', katta kuch, katta sog'liq ketadi. O'shaning uchun biz o'sha 3-chi blokni nostalji. Chunki nostalji so'rayotgan ko'p. Juda ham nostaljiga tusha olmay qolganlar, xafa bo'lganlar ko'p edi. Shuning uchun 3-chi blokni nostalji qiladigan bo'ldik. Halima Ibragimova Yulduz Usmonovaning bir necha yillardan beri konsertida rejissor bo'lib ishlab kelmoqda. Qancha gonorar hisobiga yoki faqat opa-singillik hisobiga? Yo, yo, bizda drujba, drujba, slujba, slujba. Har doim men mukofotlanganman. Misol uchun to'g'rimi aytmasligim mumkin, men narxim mamincha, stavkam mamincha deb, lekin masalan bitta san'atkorni to'yga chiqadigan narxidan kelib chiqadigan bo'lib hisoblasam, el qatori pulimni olaman. Undan tashqari masalan hozir bu yil ozgina shamollab qolib Dubayga borib dam olib kelganlarni hisobga olmagandi. Yaqindan dushanba kundan boshlandi repetitsiyamiz. Repetitsiya ham qo'shiladi, lekin men bitta narsa aytaman, konsertda bo'ladigan homiylar, misol uchun qilinadigan organizatsiya ham ishlarni men qilaman o'zi Mansurjon bilan kelishgan holda. O'tda ham misol uchun homiy topganda ochiq oyda uyimga borib yediradigan pulim, o'tda men o'zim foizimni olaman. Foizimni olaman i o'zimni xizmatimga yarasha pulimni olaman. Undan tashqari chet el sayohatlariga ham birga boramiz Rasxodli opada. Yaxshi.